Minglab, millionlab insonlarning kelajagini barbod qilayotgan narkotik va psixotrop moddalarning savdosi saqlanishi hamda iste'moliga qarshi hududlarda kuchaytirilgan tartibdagi reyd tadbirlari o'tkazib kelinmoqda. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan kuni kecha o'tkazilgan tadbir natijasida salkam 1 kilogram bo'lgan gashish giyohvandlik moddasini sotayotgan shaxs jinoyat ustida qo'lga olindi. Joriy yilning 14-aprel kuni Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, giyohvand va psixotrop moddalar muomlasiga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv ishlari natijasida 1995-yilda tug'ilgan Farg'ona viloyati Buvayda tumanida yashovchi fuqaro narkotik moddalarning savdosi orqali yengil daromad topish maqsadida giyohvand moddalarning og'ir turiga kiruvchi gashish giyohvandlik moddasini katta miqdorda Namangan viloyati hududiga olib kelib sotayotganligi to'g'risida tezkor ma'lumot olindi. Ma'lumotga asosan fuqaroga nisbatan nazorat ostida olish tezkor qidiruv tadbiri belgilanib, Pop tumani Qo'shminor mahallasi Sadoqat massivida o'tkazilgan tadbir davomida fuqaro tadbir ishtirokchisi bo'lgan shartli xaridorga avvaldan kelishilgan 1 kilogram gashish giyohvandlik moddasini berib, jami 17500 AQSh dollari qiymatidagi pullarni olayotgan vaqtda ushlangan. Mutaxassislarning ma'lumotida ushbu moddaning sof og'irligi 984 gram bo'lgan gashish giyohvandlik moddasi ekanligi ko'rsatilgan. Hozirda ushbu holat yuzasidan Pop tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan jinoyat kodeksining 273-modda 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.